Musulmon kishi kasal bo'lsa, gunohlarining kechirilishiga kafforat bo'lar ekan. Agar benamoz inson kasal bo'lsa-chi? Agar bemorlik bandaligini qo'lidan kelganicha qilib yurgan taqvodor odamga yetsa, Allohning rahmati bo'ladi. Ajr, savob olishi uchun o'zidan sodir bo'lgan gunohlarini yuvilishi uchun xizmat qiladi. Agar bemorlik betavfiq, munofiq, batarin odamga bo'lsa, ogohlantirish bo'ladi. O'zingni ko'zingni och, bunaqa holatlar ham bor degan ogohlantirish bo'ladi. O'zini o'ynab olsa yaxshi. Bo'lmasa, o'zidan ko'radi.